Hammaga yana bir bora. Bizani navbatdagi yana bepul darsligimiz tayyor bo'ldi. Bu Kinder farzandlarimiz uchun yangi yilga ichiga shirinliklar solib, hadya qilsanglar bo'ladi va bemalol keyin ichiga заколка larini, kerakli narsalarni solib ishlatsa bo'ladi. Tagiyam faner buni va usti kinderli, mana, rosa mustahkam, qattiq chiqdi. Mana, ko'rsanglar bo'ladi, baquvvat va qopqoqlariyam, mana, аккуратный, rosa chiroyli bo'lib, qopqoqlariyam tayyor bo'ldi. Kimda kim agar o'rganishni xohlasa, Telegram kanalimga bemalol o'tsanglar, bepul video darsliklarni joylab qo'yganman va yaqinlaringlarga, qizalog'inglarga o'z qo'linglar bilan to'qib hadya qilsanglar bo'ladi.